iqtidorli o'quvchilar innovatsion olimpiadasi. Bu yil mamlakatimizda umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilari o'rtasida ilk marotaba o'tkazilayotgan tanlovning Toshkent shahar va viloyat bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilar respublika olimpiadasida ham bor bilim va mahoratlarini namoyon etishdi. Tadbir tafsilotlari hamkasbim Iroda Bakirova reportajida. Olimpiadaning respublika bosqichida mamlakatimizdagi umumta'lim maktablarining 8-chi, 9-chi, 10-chi sinf o'quvchilaridan jami 515 nafari qatnashyaptilar. Yagona maqsad sari birlashtirishga ko'maklashuvchi bellashuv bir paytning o'zida 7 ta hududda, Toshkent shahrida hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Xorazm viloyatlarida o'tkazilmoqda. Toshkent shahar Olmazor tumaniga qarashli 243-chi maktabda informatika fanidan bo'lib o'tayotgan musobaqada o'zining yuksak iqtidorini namoyon etgan 60 nafarga yaqin o'quvchi test sinovlarini onlayn tarzda topshirdi. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan bu yildan boshlab umumiy o'rta ta'lim maktablarining 8-chi, 9-chi, 10-chi sinf iqtidorli o'quvchilari o'rtasida o'zaro o'rtoqlik munosabatlarini mustahkamlash, ular o'rtasida raqobatni yanada takomillashtirish, ularning iqtidorini rivojlantirish, egallagan bilim, ko'nikma va malakalarini namoyish etish maqsadida innovatsion olimpiada tashkil etildi. Ilgari ham bunday olimpiada bo'lib o'tardi. Ammo u fan bo'yicha chuqurlashtirilgan olimpiada bo'lib o'tardi. Bu yilgi olimpiadani farqi bu innovatsion olimpiada. Ya'ni bolalarning o'zining g'oyasi, bolalarda innovatsiyaga qiziqish, fanni o'zining nomidan kelib chiqib, bu yil informatika emas, balki informatika va axborot texnologiyalari fani deb o'qitilyapti. Buning ustiga bu yil 10-chi sinf ham shu innovatsion olimpiadada qatnashmoqda. Odilxon Andijon viloyatining Bo'z tumanidan birinchilardan bo'lib dasturlash amallarini bajargan lavhamiz qahramoni bu yilgi test sinovlari u qadar murakkab emasligi, buni to'plagan bilim va tajribasi bilan muvaffaqiyatli uddalaganini ta'kidladi. Eng asosiysi esa yechilgan masala va misollarning natijasi kompyuterda tez va aniq ko'rsatib berilganidir. Bu yerda bizga 5 ta masala berildi. 5 ta masala asosan dasturlashga doir masalalar bo'lib, ularni xohlagan, istalgan dasturlash tilida yechishingiz mumkin. Bizni darsligimizda Pascal dasturlash tili o'rgatilganligi uchun men Pascal ABC dasturida masalalar yechdim. Yoshlarni mustaqil fikrlaydigan, yuksak intellektual va ma'naviy salohiyatga ega bo'lib tarbiya topishlariga qaratilgan mazkur tanlov chin ma'nodagi bilimlar bellashuvidir. Sababi eng iqtidorlilar, eng bilimlilar bugun saralanadi va ular qo'llab-quvvatlanadi. Eslatib o'tamiz, olimpiada natijalari joriy yilning 15 aprel kunida e'lon qilinadi. Iroda Bakirova, Timur Mirzaahmedov, O'zbekiston 24 telekanal uchun.